Agar sizda aksirish, burun qichish, burunna suv kelishi, ya'ni mavsumiy bahorda kuzatilsa, bu mavsumiy allergik tumov deyiladi. Bunda qanday davolanadi? Endi dorilarni ayta olmayman, chunki dorilarni dozasi yosh bolalarda boshqa, kattalarda boshqa. Lekin allergik tumovda albatta bitta tabletka, allergiyaga qarshi gistamin retseptorlar blokatori va burunda sepiladigan allergiyaga qarshi spreylardan foydalanadi. Undan tashqari nima qilish kerak? Birinchi navbatda daraxt gullaridan o'zini himoya qilish kerak. Changlardan uncha achki taqib yurish kerak. Daraxtlar tagidan yurish kerak emas va burunni ko'p marta yuvib turish kerak bo'ladi. 4-5 marta oddiy suv bilan burunni tortib, qopib tashlash kerak bo'ladi. Bu juda ham yordam beradi. Har doim achki maskada yurish kerak bo'ladi. Eshik derazalarni kechqurun yopib yotish kerak, chunki daraxtlarning gullari bu kechqurundan to ertalab abet 12 gacha bo'ladi. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Agar sizda shunaqa muammo bo'lsa, qo'ng'iroq qiling, maslahatim keladi.